Hey, iPhone 11lar keldi, akalar. Opachani ko'rmoqchi edilaring, lekin iPhone tomosha qilasizlar. iPhone 11, 128 gigabayt, 20 990 rubl, состояние ideal, yangi holatda. Ko'rib turganlaringdek, царапина si даже yo'q. Ana, 128 gigabaytlik 20 990 va 256 gigabaytligi 22 990 rubl, do'stlar. To'rtta подарка si ham bor, to'rtta, bitta emas, ikkita emas, to'rtta подарка si bor. Naushnik javob, naushnikdan 9 soat зарядка si javob etadi. Ana, стекло bitta качественный, четкий стекло, DVD стекло lardan bitta блок питания, yaxshi качество va чехол подарка qilinadi. Nomerlar: 8 926 764 83 83. Nima savollaring bo'lsa, yozinglar. Ishlarga omad, sog' bo'ling.